O'zbekiston qayta karantinda. Choralar kuchaytirilgan. Qo'shni Qozog'istonda COVID qurbonlari ilk motami ham e'lon qilindi. Qirg'izistonda ham kasallar soni keskin oshib ketmoqda. Кому не звонишь, кого не спрашиваешь, вот знакомых даже, да? Все вот, абсолютно все болеют. Иногда я думаю, о себе спрашиваю, интересно, кто не болеет? Markaziy Osiyo hali yaqingacha ham dunyoda koronavirus eng kam tarqalgan hududlardan edi. Lekin bu davlatlar ilk karantinni yumshatish ortidan koronavirus avvalgidan tez tarqay boshladi. Qozog'istonda bemorlar soni 60 ming atrofida. O'zbekistonda ham virus yuqishi bir necha barobar oshdi va yana aholi orasida. O'zbek hukumati karantinni qayta kuchaytirdi. Toshkent shahriga kirib keluvchi erkin YPX maskanida xodimlar xizmati kuchaytirilgan tartibda olib borilmoqda. Bu yerda koridorlar tashkil qilinadi. Toshkent viloyati va viloyatlardan kirib kelayotgan oziq-ovqat mahsulotlari va qishloq xo'jaligi mahsulotlari to'sqinsiz o'tkazilmoqda. Toshkent shahriga kirib kelayotgan bemaqsad fuqarolar orqaga qaytarib yuborilmoqda. Biroq eng asosiy xavf virusni yengish uchun tibbiyot tizimlari qiynalmoqda. Qirg'izistonda test uchun navbatlar uzaygan. Qozog'istonda kasalxonalar to'lgan. O'zbekistonda ham ahvol ko'p farq qilmaydi. Vaziyat juda murakkablashyapti. To'g'ri dori yo'q. Nima qilishni doktorlar bilmay qolyapti. Ko'pchiligimiz esa oddiy bir maska kiyishni xohlamaymiz. Masofa saqlashni xohlamaymiz. Tutilgan kunlarga, marakalarga to'da-to'da bo'lib boryapmiz. Oldinroq O'zbekiston tibbiyot mulozimlari tizim qulashi ehtimoli haqida ham gapirishgan edi. Bu esa nafaqat keng aholi orasida quruq qo'rquv, balki virus yuqqan bemorlar uchun hayot-mamot masalasi hamdir.